assalomu alaykum hammaga. Bizda qo'shimcha xizmatlar ham mavjud. Hozir qish mavsumiga tayyorgarlik. Mana utepleni pol ustanovka qilyapmiz. Utepleni pol miyasi shunaqa bo'ladi. Bu polga qo'yiladi. Ichida kerak narsalari ham bor. Hozir qo'yguncha ustanovka jarayonini to'liq ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizda shunaqa xizmatlar bor. Kimda shunaqa utepleni pol ustanovkasi kerak bo'lsa, o'zimiz chiroyli qilib beramiz. Falga bo'ladi, falgani tagiga qo'yiladi. Ustanovka qilayotganimizni ikkinchi videoda qo'yamiz to'g'riroq qilib.
10 pol tayyor bo'ldi ustanovkasi. Mana blok piteni yaxshi qo'yildi. Mana blok piteni qo'yilib 39 gradus, 40 gradusga ko'tarildi. O'zi hammasi 60 gradus bo'ladi. Hozir 60 57 60 qilib qo'yamiz. Eng katta gradus mana shu bo'ladi. Tushirib qo'yamiz. 40 dan 60 ga qarab boraveradi. Hozir mana qo'yildi ustanovka bo'lgani. Hozir qiziyapti. Qizishlari yaxshi. Ustanovka bo'lgan, hamma joyi gilam to'shalgan. Gilam ustidan ko'rpa, biror nima to'shasa hech qanaqa zarari yo'q. Issiq qilib qo'yaveradi, hech qanaqa ortiqcha to'kirish shunaqa muammolar bo'lmaydi. Hamma gradusniklar qo'yilgan. Gradusnik vazifasi va datchikda ko'rsatadi necha gradus ko'rsatganini. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilamiz, shunaqa ustanovka bo'lib qolsa, qo'shimcha xizmatlardan qilib beramiz chiroyli qilib. E'tibor uchun hammaga rahmat.